qog'ozni ko'rsatmasin bizga, amalda qilgan ishini ko'rsatsin. Ikkinchi yilga ketyapti. Hech narsa bizga hech qanaqangi o'zgarish yo'q. Hokim ham keldi, prokuror ham keldi. Hech kimni qo'lidan hech nima kelmayapti. Uyimizning ichidan chiqib ketdi. Ular ham yorilib ketyapti. Только бы возможно, он нам даже велосипед подсня, мотоцикл подсня, а нас я хин. Президент ажратка пыл хайрия кетті. Пока дәулетті креслосыны егелі бұтырып, айлиды аса болды бұлар. Бұ үч ел болды, шыны түріпті. Айрона хамы. Илтымас президентіміз шы Рұштар районыға кесе, керіп шы Дахмет махалласын бір көріп кесе. Пока кетчі, біз чымын басып, сасық дәді-дәділіп, балларымызға инфекция чуяпты, кәсал болыяпты. Шавкат Мирзияев атамыз. Biz sizga ishonamiz, siz bizga yordam berishlaringizni so'raymiz. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardorbek Ahmadjonov, Vodiy 24 tahririyati. Aynan bugun dunyoga mashhur Rishton tumanida biz. Mana bu yerga yangi kanalizatsiyalarni bu yerda kovlashdi, boshqa qilishdi. Katta katta shlankalarni olib kelib tashashdi. Endi biz xursand bo'ldikki, mana u kanalizatsiyalardan, kolodeslardan yomon suvlar, yomon narsalar chiqib kelmaydi deb o'ylodik. Mana 2 yil bo'lyapti, 2-chi yilga ketyapti. Hech narsa bizga hech qanaqangi o'zgarish yo'q. O'sha hid u boryapti, o'sha turish turibdi. Kanalizatsiya ishlamayapti. Ulangani yo'q. Mahallalarimiz uydim chuqur, yo'llar rasfolka. Hademi qor yong'ir yoqsa biz qanday qilib tirikchilik qilamiz? Bizda umuman sharoit yo'q hozir. Kanalizatsiyani yangilar ko'plab tashaganda yo'llar. Yangiladi ham. Uyimizning ichidan o'kib bug' shunday chiqib ketdi. O'shani biz o'zimiz tozalab, o'zimiz asha kasal ikkinchi guruhga nogiron erim. Asha ekomiz chiqibdi tirikchilik qilamiz. Shuni sasig'iga erim allergiyasi qo'zib nafasi qisib qoldi. O'shandan beri nafasi qisyapti. Bu yerda umuman sharoit yo'q. Kanalizatsiya buzilsa ham o'zimiz pul saflaymiz, nima bo'lsa ham. Mana shu o'rtaliqni ko'lab qo'yganki 5 oy bo'ldi. Hokim ham keldi, prokuror ham keldi. Hech kimni qo'lidan hech nima kelmayapti. Podezlarga kirsangiz, remonti yo'q, hech bir sharoit yo'q yashagani. Odamlarga kelib pul talab qilyapti, yana odamlarga qarzolik chiqaribdi. Qanday to'laymiz bu pullarni? Biz endi bir yetti ishlamasak, men ham boquvchimni yo'qotganman, boquvchisi yo'q, pensiya bilan yashayman. Qizim maktabda o'qiydi, kursga o'qitolmayapman. Qaysi biriga topib berishga nima qila olmayapmiz biz. Endi nimaga hokim, bo'lib o'tiribdi? Prokuror nimaga prokuror? Bizga qog'ozdagi emas, amaldagi ishini ko'rsatsin. Nechta odam keldi, ketdi, hech kim qaramaydi. Yozda yurib bo'lmaydi, qishda ham kirib bo'lmaydi. Biz mana shu 94-yil shekka ko'chib kelgan bo'lsam, o'shandan beri o'zimiz qilamiz. Hech kim bizga yordam bergan yo'q. Hunarmandchilik deb televizorlarda hunarmandchilikni ko'rsatyapti. Orqasiga qaramaydimi? Faqat betini yasatib orqa tomonga qarashmayapti-da bular. 5 oy bo'ldi mana shu yerda ko'ylaganiga. Vada kanalda olib chiqsam, opajon deb ko'ylashi berib aytki, bu bizning ishimiz emas. Yangi turba qo'ygan boshqa korxonaning ishi, mening ishim bo'lganda qilib berardim dedi. 5 oydan beri mana shu ahvol. Hech kim, mana hokim ham keldi, prokuror ham keldi. Hali bir-biriga boqish yo'q, teskari qarab ketyapti-da. Bu ahvolda qanday yashab bo'ladi? Ketyapti. Qishda mana shuki mashina tushib ketdi mana yerda. Botqoqdan zo'r qutqarib olganmiz. Qana qilib yashaydi aholi? Bundan infeksiya tarqayapti. Bolalarni kasal qilishyapti. Birovga birov, sen menga tegma bo'lib qolganda, sen menga tegma deyib shunaqa ish qilishyapti. Nima uchun u hokimlikdan pul oladi? Nima uchun prokuror oladi? Nimaga amalda ishini qilmaydi? Qog'ozni ko'rsatmasin bizga, amalda qilgan ishini ko'rsatsin. Ya'ni iltimos, prezidentimiz shu Rishton rayoniga kelsa, kelib shu Dahmet mahallasini bir ko'rib kelsin. Iltimoslardan. Iltimos, bizga yordam beringlar. Bizga yordam beradigan odam yo'q ekan bu yerda. Faqat davlatni kreslosini egallab o'tirib, oylikda olsa bo'ldi bular. Ertaga yomg'ir yog'adi, qor yog'adi, bolalarim bog'chaga boradi, maktabga boradi. Qariyalar nevaralarni bog'chaga olib borish mumkin. Mana maktabdan kutib olishlar ham yo'q. Qani svet? Svet umuman yo'q. Qorong'ida kira olmaysiz barchalarga. Iltimos sizlardan. Odam tushib ketgan. Ha, bolalar boshlaydi. Bolalar tushib ketyapti-yu. Nohaq 5 oydan beri shu yerda bitta nima qilmasa. Mana shu kanalizatsiyani prokuror kelib ko'rib ketishibdi. Qilib beramiz deyshtdi. Mana u kanalizatsiyalarni tuzatib beringlar. Tokagacha biz chivin bosib
sasık dediler. Bollarımız ki infeksiyon çiğ yaptı, kasal bol yaptı. İlacımız yoklu giden, mecbur sizlerden iltimas kıl yaptı. Şavkat Mirziyoyev atamız, biz sizge iş anamız, siz bizge yordam berişlerinde sorayımız. Bollarımız var, nevaralarımız var. Karımız, mana 67'ye kirdik. Sizden iltimas, hiç hem şimdi kakılıp iltimas kıganımız yoktu, sizden iltimas. Kalodes hiç kadar iş vermiyordu halka. Kalodes işlemiyordu. Hiç kadar işlemiyordu. Neçin de kurgan bursa işlemiyordu. Bu katta maşalar yürüp dam, du, kıladı. Benim yüzümde arkasından hemen yoktu, yarı vardı. Yeti yatırmak bu miydi? Bollar davlandı, davlansa aşırmak getirdi. Yekte ve arkada kurak oturadı bana şimdi. Prezident ajratken pul hayriye getirdi. Mahallemizdeki şokuratı çıkan kanalizasyonlar umman talepe cevap vermiyordu. Hazır, hamma kalodislar singan, kinşik, katta maşalar utkanda amortizasyon verip, üylerim yorulup getirdi. Bugün kalodisleri filan nasıldı? Yol hareketi kapsızlık hem doğru kemiydi. Mana shu yerda mana qarab tursalaringiz, shopirlar manevr qilib yuratdi. Bu mumkin emas. Bunisidan qochib, bunisiga bir ikki marta to'qnashgan bo'ldi. Mana shu kalodislarni orqasidan. Agar kalodis ishlasa, normal shu jihozlab o'zini holatiga bo'yicha, normasi bo'yicha qilib qo'yganda mutaxassis yana yaxshi bo'lardi. Odamlar ham xursand bo'lardi. Shuncha pulni mana shuning davlat ajratgan bo'lsa, sarflangan bo'lsa, shuni joy-joyiga qo'yib qo'ysa, juda yaxshi bo'lardi. Ishlar chiroyli bo'ladi. Halkam kursan bulardı. Mene şey oldu, mene şey oldu. Utken yıldan beri şu halette yerde bahar kıbiyanımız değişken. İşte asfalt kısa gömün değişken. Bu bahara motu yana kış geldi. Bir yıl bu oldu. Şu halette. Hele yani. Bu yıllarda kinalesler mi? Elbette yani. Oturuşunu karengim. Ne dolga bu bizim hoşuna da. Adamlar hem daha velisipet tutsun ya, metodikli tutsun ya. Hemen seyhin de. Bu yıl turuşunu karengim. Yıl çatak. Şerti yaşlaş gerek. Kup bete divizyoner buladı. Ve yıl salta olarak. Bu holat bo'yicha biz yana qaytamiz.